Ayni paytda dasturimizning boshlangan vaqti tarixga aylandi. Unda namoyish etilgan lavha esa arxivdan joy oladi. Ya'ni umrimizning har soniyasi ana shu tarix sahifalariga bitilib boradi. Ularni yodga olish, zarur paytda foydalanish uchun esa maxsus fondlar tashkil etilgan. Shulardan eng asosiysi arxivlardir va ularning katta-kichik xonalarida yuzlab, minglab hujjatlar, faktlar, raqamlar saqlanadi. Masalan, Navoiy viloyatidagi arxivlardan arxivlarda 287.920 saqlov borligi mavjud ekan. Ularning 216.000, ya'ni 210.617-tasi hujjatlardan iborat. Qanchalar katta raqamlar, noaniq raqamlar, juda qiyin raqamlar. 2021 yilda 69.694 ta qog'oz hujjatning elektron nusxasiga aylantiribdi va shu va shunga o'xshash boshqa arxiv bilan bog'liq bo'lgan ma'lumotlar Sabina Xo'jayeva reportajida. Bir qarashda zerikarli tuyulgan ushbu yo'nalishda asli kishini qiziqtiradigan juda ko'p muhim ma'lumotlar saqlanadi. Navoiy, Navqiron va Yosh viloyati bo'lsa-da, davlat arxivida ba'zi sabablarga ko'ra shaharning yaralish tarixi haqida bor yo'g'i 20 dan ziyod qimmatli hujjatlar mavjud. Navoiy viloyatida biz shu o'zimizda saqlangan doimiy hujjatlarni raqamlashtirish ishlarini boshlaganmiz. Boshqarma boshlig'ining xabar berishicha, yakunlangan yilda 4336 varoq ta'mirlanib, tikildi va muqovalandi. 5107 saqlov birligida boshqaruv, 1168 saqlov birligida shaxsiy tarkib hujjatlari davlat saqloviga qabul qilingan. Shuningdek, 52 idoraviy arxivlarning me'yoriy uslubiy hujjatlari ishlab chiqilib, 12866 saqlov birligida boshqaruv, 288 saqlov birligida shaxsiy tarkib hujjatlari shartnoma asosida tartibga solindi. Xabarlaringiz bor, bugungi kunda Navoiy viloyatida bitta viloyat davlat arxivi, 7 shahar va tuman davlat arxivlari va 5 shaxsiy tarkib hujjat davlat arxivlari faoliyat yuritmoqda. Matbuot anjumanida qilingan ishlar bilan birgalikda kelgusidagi rejalar haqida ham ma'lum qilindi. Jumladan davlat arxivi o'quv zallarida arxiv hujjatlaridan foydalanishda ruxsatnomalar berish bo'yicha onlayn xizmatni joriy etish, viloyatda respublika arxivchi yoshlari ishtirokida yoshlar forumini o'tkazish, davlat xususiy sherikchiligi asosida Zarafshon shahar davlat arxivining yangi binosini foydalanishga topshirish, 1939 saqlov birligidagi 146.000 varoqni raqamlashtirish rejalashtirilgan. Shuningdek, so'zga chiqqanlar korxonalarda arxiv ishi va ish yuritish holati yuzasidan amalga oshirilgan davlat nazoratlari va ayni paytda sohada duch kelinayotgan muammolar xususida ham to'xtalib o'tdilar. O'sha Navoiy shahrining qurilish jarayoni bilan bog'liq fotorasmlar deymizmi yoki o'sha paxta ishi yoki o'sha o'zbeklar ishi bilan bog'liq bo'lgan hujjatlar deymizmi yoki o'sha Qatag'on davri bilan bog'liq hujjatlar deymizmi, bu hujjatlarning hammasi butun boshli bir tarixga yashirilgan arxivlarda. Maydimanki o'sha jurnalistlar mana shu hujjatlar bilan tanishib, ular bilan bog'liq bir lavhalar, materiallar tayyorlansa, mushtariylar tomonidan, teletomoshabinlar tomonidan juda bir qiziqish bilan ko'riladigan mavzularni olib chiqish mumkin deb o'ylayman. Tadbirda jurnalistlar o'zlarini qiziqtirgan barcha savollarga atroflicha javob oldilar. Bu kun Sabina Xo'jayeva, G'olib Bahronov, Navoiy.